Global innovatsion indeks turli davlatlarda amalga oshirilayotgan islohotlarning samarasini aks ettiruvchi eng xolis manba. Ushbu global tadqiqot Fransiyaning Insight xalqaro biznes maktabi tomonidan ishlab chiqilgan. Baholash mezonlari 82 ta o'zgaruvchan ko'rsatkichlardan iborat. Muhimi, dunyo mamlakatlarining iqtisodiy taraqqiyoti eng ilg'or tendensiyalar asosida tavsiflanadi. Bugungi kundagi global reyting dinamikasidagi o'zgarishlar va O'zbekistonning imkoniyatlari qanday? Innovatsion rivojlanish vazirligi hamda Jahon intellektual mulk tashkiloti bilan hamkorlikda o'tkazilgan xalqaro onlayn konferensiyada ishtirok etgan ekspertlar fikrini tinglaymiz. O'zbekiston so'nggi marotaba 2015-yil ushbu xalqaro reytingda ishtirok etib, 141 davlat orasidan 122-o'rinni egallagan edi. Joriy yilda esa mamlakatimizning mazkur reytingdagi ko'rsatkichlari avvalgiga nisbatan 29 pog'onaga yuqoriladi. 5 yillik tanaffusdan so'ng O'zbekistonning ushbu reytingga qaytishi va yuqori o'rinlardan joy egallashi albatta ijobiy ko'rsatkich va bu xalqaro ekspertlar tomonidan ham e'tirof etilmoqda. Of the Global Innovation Index in Uzbekistan. Biz O'zbekistonning 5 yillik tanaffusdan so'ng yana qayta Global Innovation Indexda aks etgandan juda xursandmiz. So'nggi yillarda Global Innovation Index guruhi bilan hamkorlikda mamlakatingiz ma'lumotlarining ochiqligini ta'minlash hamda innovatsion faoliyatni baholash mezonlarini yaxshilash bo'yicha katta ishlarni amalga oshirdi. Bu harakatlar o'z natijasini berib, O'zbekiston bu yil 93-o'rinni egalladi. 2015-yilgi 122-o'ringa nisbatan buni juda katta progress deyish mumkin. Bundan tashqari mamlakatingiz Markaziy va Janubiy Osiyo mamlakatlari ichida 4-o'rinni egallab turibdi. O'zbekiston uchun bozorning rivojlanganligi, infratuzilmasi, ta'lim va oliy ta'limning raqobatbardoshligi xos bo'lib, mamlakat ilm-fan va muhandislik sohalari bo'yicha bitiruvchilari, biznesni tashkil etishning osonligi va kapital investitsiyalar ko'rsatkichlari bo'yicha yuqori 10 davlatlar qatoriga kiradi va bu kelajakdagi ilm-fan uchun katta ahamiyatga egadir. O'zbekiston o'zining iqtisodiy taraqqiyotida bundan keyin ham ma'lumotlar ochiq ligini tizimli ravishda ta'minlagan holda innovatsion siyosat yuritishga va ilm-fan sohasiga katta urg'u berishda davom etishiga aminman va umid qilaman. Ta'kidlangandek, xalqaro reyting ko'rsatkichlaridagi yuqorilash O'zbekistonning innovatsion rivojlanish sohasidagi ishonchli qadamdir. Endigi vazifalar esa kelgusida ushbu natijani yanada yaxshilash va 2030-yilga qadar mamlakatimizni Global Innovation Index baholash reytingida yetakchi 50 davlat qatoriga kiritishdan iborat. Innovatsion rivojlanish vazirligi hamda Butunjahon intellektual mulk tashkiloti hamkorligida tashkil etilgan mazkur onlayn konferensiyada ana shu masalalar muhokama qilindi. Bugungi uchrashuvda xalqaro intellektual mulk tashkilotining general direktori va mutaxassislar bilan hamkorlikda demak mana shu global innovatsion indeks e'loni O'zbekistonning roli va bu jarayonda keyingi qilinishi kerak bo'lgan ishlar kelishib olindi. Ya'ni bu ishlar nimalardan iborat? Birinchi albatta o'sha ma'lumotlarni o'z vaqtida kerakli formatda yetkazib berish masalasi. Ikkinchi masala albatta bu boshqa davlatlarni tajribasidan foydalangan holda nima ishlar qilishimiz kelishib olindi va taklif bilan joriy yilning dekabr oyigacha juda ko'p mutaxassislar o'rtasida uchrashuv qilishga kelinishildi. Bu uchrashuvda xalqaro intellektual mulk agentligi mutaxassislari har bitta indikator, 80 ta indikatorni har biri bo'yicha bizga ko'rsatmalar berishadi va qaysi yo'nalishda qaysi bosqichda nima ish qilishimiz haqida kelishib olamiz. Sir emas, investorlar rivojlanayotgan mamlakatlarga investitsiyalar kiritish haqida qaror qabul qilarkan, albatta mamlakatning u yoki bu xalqaro reytinglardagi o'rnini e'tiborga oladi. Shunday ekan, yurtimizning nafaqat Global Innovation Index, balki boshqa xalqaro reytinglarda ham munosib o'rin olishi, innovatsion rivojlangan mamlakatlar qatoriga kirishimiz qolaversa, mamlakatimizning investitsiyaviy jozibadorligi e'tirofini ham kafolatlaydi.